Arafan bulaklı. Arafan bulaklı suyu da şifabaş suları da. Ne dedi? Sana Kore yapı sularını. Bana bazı real ne dedi? Adamlardan bir de intervju alalımız. Ama ki ben şu şifabaşlık bu içe. Kozingiz aldın koruma gene hakkıda. Ait verin. Bırak kalız. Ben şu yaşım illikteydi. Bir yerim açgı bilen zorga körerdim. Nereye kol koyuşkaya. Bana şu bir kokallik çol kerip açtı. 5 metrede bir nasıl darak mı? Anu mu adam mı ajat olmayayım an derdi. Uşaklarda gepeke kelim bana közde açıp tutup şu suvga. Uşandan kelim ertelap sanatörüge bordum almalıkka. Borup açgı esimden çıktı. Optikege borup bir yerim açgı bering desem berdi. Bir bering desem berdi. 75-50 desem kap katı adam bana maskara kıl yapsın mı dedi. Bana hazır yaşım 65'te. Uşandan beri manga açgı lordum maz. Gelsene orta yapar. Uşta kolda çomulup gidiyoruz. Külpar kolda hem çomuldunuz mu? Kolda, külpar kolda çomuldum, uzun kolda çomuldum. Oyna kolda çomulmadım, yetim kolda çomuldum. Oyna kol müzde yiyken de ha? Oyna kol kiçkine yiyken küçük oyun. Şöyle paski küçük yerindik de. Kullas bana kelinler, turistikski joy bana zor koyuşken, şaraitlerde. Kelin mazza kılıp, dam alıp, çomulup, ziyaretler kılıp, kesinler. Tak, bana bizi. Gidimiz hozir quloqqa tepdi va hammamiz yalang'oq ketyapti. Foydasi bor dedi, lekin foydasini sezishimiz kerak. Tak, hozir qushturishda biz Tulpor ko'l degan tarafga qarab chiqib ketyapmiz. Nega Tulpor ko'l deyilishini bilmaymiz, hozir borib ko'ramiz. Balkim ko'lning shakli Tulporga o'xshaydi. Bir xil negadir. Bo'ldi, kiyib olaveraylik. Bo'ldimi? Ayman qurbaqachalardi. Kichkinaligini voy, millimetr ku bular. Mana, mana. Mana. Lekin bular ushlamash kerak. Nima bular? Zahri bormi? Yo, zahri yo'q. Bular nimada? Nima deydi? Nozik-a. Nozik. Teksang bir bola bo'lib qoladi. Juda kichkina ekan. Juda kichkina. Rasa ko'p suv rekatlari bor ekan. Mana shu ini kanal qilib tashlagan hamma joyga. Voy, endi qanchasi yugurib yuruvdi, kameraga olishga uspet qilmadim-da, hozir chiqib qolsam olaman. Hop, mana. Qadrli kuzatuvchilar, sizlar uchun mana shunaqa toyib ketadigan yo'llarda yuryapmiz. Birachi ham toyib ketishiga sal qolishga sal qolyapti. Hop, hop. Bu o'sha boyagi ko'zgu ko'li. Chunki bayg'lari juda chuqur ekan. Juda sekin, ehtiyot bo'lib boraveramiz. Voyennilar kelyapti, nimagadir tekshirishga bo'lsa kerak, bilmayman. Tushganda chop ketadi. Alhamdulillah, God give me everything. Xudoga shukr tushib keldik, yaramanlar. Ya. O'tganlar sulolasiga 5. Sizni kalangizni yamaymiz suvda deb qancha? Shuni kerak, ha? Ha, buloq. Bitta hamol ketdi. Mana shu buloqning nomimi Arashon buloq? Yo'q. Emasmi? Boyagi Arshon buloqi. Boyagi, ha? Issiq suv bor. Ha. Ketdi. Qanaqa? O'sha qor bo'ladi. Hozir yaqinroq borib ko'rsataman. Mana qor. Yonidan oldim devor. Yozda chillasida. Mana shu qor bo'ladi. Bu ham bir xudoning mo'jizasida. Chillada qor bo'lib turibdi, mana shu narsa. Subhanalloh. Ot turibdi-da, aka. Yo, ot turibdi, binam. Binaylik. Ketdik, ketdik. Oqta meni oldi. Na, videoga tushyapsiz, aka. Rasmini olmaysizmi? Davay. Qara. Videoga ol. Yuzdan yaqin. Narojni.
Şuraya kıyandan kim kimi kallası çakabı olsun o. Maşallah yukarıda gireyim. Yazda çillası da. Hani. İnstruktör. Tavlan şu boyuca. Hem ben kulağımı yazın yedi bugün. Şu şehre kendim karıp gitmem de. Uzu. Bir yılda bir madde gelemen Uzbekistan'a. Şu akamla sayahatka çıkamam karıp gitmem de. Gitti bana. Hani. Qotib qolganmisan? Bucha qotib qolgansan? Sheraka dumalang. Davay sheraka. Mana endi qirg'oq bo'ylab ketamiz. Tinchkinada, ja qiyalik ham emas. Tushsak ham suvga tushamiz, darrov yana chiqib olamiz. Mana. Shu yerga yaqinroq yuraverish kerak. Tinchkina, ammo tayyor yo'l turibdi, qiyalarda yurib nima keragi bor? Yaxshigina. Odam o'z yerga yaqin yuraverish kerak, tinchgina. Yiqilsang ham sekin tushasan-da. Suvni tiniqligini qaragini. Bunaqa suv ko'rmaganman borib. Atlantic City'da ham. Nechta plyajga borganman, Belmirga. Bu yerga baliq tashisa rasa ko'paysa. Atlantic City beachga borganman, ha, New Jersey'da. Ulug'roq bo'lganda bu yerga baliq tashigan bormi? Vobshe bunaqa tiniq suv ko'rmaganman-da. Balıqlarsa balıq o'tadi. Balıq yasha olmaydi. Bu yerda suvning muzdayligini qara. Ha, iliq bo'lsa lekin yashashi mumkin. Tushayna. Xohlasang tush, lekin tushmagani ma'qul, qo'y. Nimaga? Endi har tarafdan tushasan sayozroq. Men orqangdan tusha olmayman. Nima qilasan o'tin? Ha, cho'kib ketsang. Men qiynam ertaga vijdon azobida ta. Yasha bermang, to'g'rimi pacha? Yo'q. 2 metr var deyapti-da. Chuqurligimi? Ha, o'rtasi sovuq ekan. Ha, unda cho'kmaydi. Ha, sovuq. Yo'q, sovuq ekan-da. Men boy tushdim. Sudirga boy berib qolsa. Ha, tushdim maza. Ya, bo'lmaydi. Yo'q, ketdi. Ha, keladi hozir. Nasib qilgan bo'lsa minamiz otdi. Sheraka kelyapsizmi? Ha, kelyapti. Qarang, shunday yo'lda qarang. Qalay? Ko'rsatsam ko'rmayapti yo'lni. Yo'q, bu yerga kelishdi ham aytibdi-da. Ha, tayyor yo'l turgandi biz. Ha, sherakang bilmaydi-da bu yana. Sherak o'qiganlari deb. Qon kelyapti sherak. Tak. Qarang yo'ldi. Aytaman, siz men bilan yuring. Men bilan yuring, vaqt toyib yurmaysiz qiynalib. Endi bo'ldi. Bugundan boshlab git almashdi bizda. Dolzhisdan ketdi sherakang. Su yaman o'ziga tortar ekan lekin, ha? Tush, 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 bitta cho'mil debdi-da. Isib ketding-ku, qara debdi. Yo'q, isib ketmadim. Mana hada salqin joy bor, o'sha yerda dam olaman suv. Yo, obunachilarimga. Obunachilarimga aytibman-da, ularga yoqa qiziqadi. Tak, mana Sherakan afsonalarga ko'ra mana shu yerda 9 yoshlik neandertal bolaning suyak qoldiqlari deb aytayapti. Suvda shifo baxshiligidan suyaklar shunaqa sifatli saqlanib qolgan. Yoshi qaytadan tirilmoqchi. Ha, mana bu yilda bitta diskasi ham mana deyapti. Yo'q, iyakmi? Yo'q. Lekin haqiqiy manbalarga tayanadigan bo'lsak, bu qo'ydi suyagi. Nechtir qara. Chin ko'rsang, eshak bor ekan hajam. Bu fizik holatini tushuntiryapti. Voh. Pasmatrik bu. Takaya. Nefritovye ozera. Da. Озеро называется Длинный Куль. Длинное озеро. Узункуль. Long Lake называется. Long Lake. It calls Long Lake. Please come here. Feel. Feel freedom of. Spirit of freedom. Spirit of freedom.
Mazza. Эта вода намного холоднее, чем та. Сюда, если ногами зайдешь в воду, потом руками выходишь, потому что ноги замерзли, как лед. Так, мы сейчас идем, я уже сказал, но повторю, Тульпар-Кул. Озеро коней. Он находится где, Шерека? Где он находится? Сзади, да. Озеро коней. Обратите внимание, справа от нас отроги, Тяньшанские отроги. Высота отрога 3500 метров над уровнем моря. Да. И у подножья этого отрожья мы можем увидеть озеро под названием Тульпар-Кул. Кониное озеро. Не кониное. Озеро коней. Вороное озеро. Все, я полностью согласен с этим человеком. Он не врет иногда. 50 на 50. Да. 50-50. Ана наргиз тазароқ екен. Так, мен шетте, мен бу суды ичсе болар екен. Так. Енді чаман етеді. Ичи болмайды ма? Зор болмар. Yetişte taş degen gap bor etdi. Toza, no, mal qo'y ichmada. Echkiga aylanib qolma ertaklardan. O'g'aring yaltiradimi? Aka. Da, manzara. Bilamizmi? Yo'q, sizmi? Bali kislishkimiz degan, ko'ramiz. Qo'ziqorin. Qo'ziqorin bo'qning qo'shib chiqdi. Bu tappining ustiga chiqqan qo'ziqorin. Tabiiy o'g'it ustiga chiqqan qo'ziqorin. Mushrooms, guys. On the bullshit. On the bunch of shit. Endi mana mana uni chiqaradi. Naritda bo'lsa-chi. Bu qara qulluqligini Vay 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 su da iyi. Acayipli yine. Şunu da adam tortar eken olsa. Çumal çumal de. Wow, rasa su da çıkıyor. Ne makle? Çukur eken. Buraya mı? Kum batıp gitti. Ağırlayan vardı ha. Bir tonla 200 mi kanca? Rasım mı? Ketti. Şamız mı? Şamız mı Şerif? Tamam. Zor. Yeni kolin gider. Kas. Ornum yok kolay. Yakırak yeri olur. Hamma biladi, ko'rdingiz. Aytadi. Dastata, dastata. Ha, sekin faqat. Bu haqiqatan. Tomlamizmi? Yo, suv qarang muzdayligini. U yoq undan battar sovuq. Ha, yo, bo'ldi unda. Cho'milishatmang. Knockdown holatiga uchragan sayyohlarimiz. Tak. Biz hozir yer sathidan 3254 yoki 55 kilometr balandlikdamiz. Kilometr emas, metr. Metrda shu. Biladi-ku odam. Точно,
otlar. Qani? Ovozi chiqdi lekin otdi. Hidlayapmiz. Mazza. Tinchlik, sokin. Asablaringiz nam olan. Kul bor kul. Ey xon qara. Tulpor kul. Mana shu tulpor kul. Qadrli obunachilar. Mana bu tog' o'sha yo'lda kelayotganimizda ko'ringan tog'ida. Qoyil, ko'z qo'rqoq, qo'l botir deydi mana. Charchadim deb yetib kelgan qoldik. Qoyil. Allohga behisob shukr qodir qilganiga. Mana shu suvni ham ko'rish nasib qilgan ekan. Alhamdulillah. Yumron qoziqlar raza ko'paygan pastda hozir sizlarga ko'rsataman. Yaqinroqdan agar ola olsam. Pastlarda yuribdi. Mana bu toshlarni kattaligini qara. Bilmayman, necha kilometr yo'l yurdik. Charchab qoldim-da. Necha yil bo'lgan bo'lsa bu toshlarga. Haqiqatdan bu ko'lni tepadan olsa shakli tulporga o'xshaydi. Shuning uchun bekorga aytmagan buni tulpor ko'l deb. Mana suv. Suv nihoyatda iliqqina ekan. Muzday deb o'ylagandim. Tulpor ko'lda tarixiga nazar soladigan bo'lsak, aytishlaricha amerikalik tadqiqotchilar aniqlagan ekan. Shu 91-yillarda inoplanetanlar kelgan ekan, o'zga sayyoraliklar. Tarelkasi tulpor shaklida bo'lgan. Shunday shaqa qo'ngan, shu yerda chuqurlik paydo bo'lib, keyin ko'l paydo bo'lgan ekan. Desam ishonmayman. Beskami tarix. Ha, mana qadirdonlar. Mana bu chuqur ko'l ekan. Glubokoye ozero nazivaytsya. Glubokoye ozero nazivaytsya. Von tam lyudi sidyat na krayishke. Von tam, oni vidne. Ochen' krochechne, daleko. Мы очень высоко находимся сейчас. Отсюда даже видно, что оно очень глубокое. Лучше там не надо. Ребята, адамлар пикник кылыпты мана. Маза кылып, ойлавы. Хам адам алышка келген. Бул шундай таксадан бар экен бу жерде 40. 40 кайда кишер экен? Farg'ona. Kimday taksin changib ketgan. Non ryukzakda bo'lishki. Ana unda katta nima. Mana labo ham chiqib ketdi. Labo lekin qiynalmasdan chiqdi, qoyil qoldi. Kimday taksin ham tagi tekkan bo'lish kerak parvoga pas. Niva zo'rda bu yoqa endi. Qaysi birda? Har ishimda. Qorni och qolganlar uzoq ovqat harakat. Ha, o'sha yerda. Qan. Mochinman. Uh, yo'q. Estes bo'lmi? Keling. Hozir qilasizmi? Yo'q, endi qilaman. Endi men. Estes ochini. Bismillah. Oh, bu kadar çıkardım. Şimdi ne sılık yedetti ağzını ambilen. Bismillah. Ben hamur tuttum. Biz bir arada. Yesli balamanı mı? Kordu kança çıktı. Çarçalar çıktı. Ot karıp gideyim mi? Safarımız karıdı. Ot karıp gideyim mi? Ot karıp gideyim mi?
Biz. Ha, ki yaxşı kuruşkada içə qalayın. Şirəkə kop su içib qoyubdu, şun qarası toxtayaq biz lazım. Ay, anam, büyük Xitay deyə var, Uzbekistanda. Daşı maşınga ne tok et simen, daşı loyam işlətməgən ekən, qoyul. Şun dey terib çıxılgan, şu dey var. TikTok'a. Yo. Ha, yaxshi olyapman aka, siz moshinangiz ham tushyapti. To'g'ri bo'lyaptimi? Ha. Sizlarni endi bir yulduz qilaman-da YouTube'dan. Bismillah. Ha. Qumi bilan chiqdim. Tak, yaroq olaylik-chi. Yoki bo'lmasa qo'yib yuborasiz, aka. Sultonzi mana. Akamiz bugün xizmatdalar, gap so'z yo'q. Unda xolos yana arshon bo'lib chiqadigan bo'lsak, aloqaga chiqamiz. Bir qarashdan ketdik endi qotir buloqdan ichamiz ekan. Siz suv ichmang boshqa. Qillar oxmani bu go'zalni bormikan sevgani. O'zi shirin, so'zi shirin shu qizni. O'zim bo'lay bir umrga sevgani. Mana qotir buloqdan ozgina choy ichishga to'xtab oldik. Suv oladiganlar buloqdan suvlarni to'ldirib keldi. Hozir yana bir 5 minutlarda yana yo'lga chiqib ketamiz. Dilbar buncha chiroyli, oh bu kabutar, miyoki pari, oy yuzi dilbar buncha chiroyli. Sayohatimiz menga juda ham yoqdi, chunki birinchi marta keldim mana shu buloqdan. Xullas, ta'riflashga so'z ojiz, maslahatim kelinglar. Aka, yoqdimi sayohat? Yoqdi, zo'r bo'ldi. Zo'r bo'ldi. Maza qildiga? Maza qildi, haqiqatan zo'r. Ajoyib bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Na. Xo'p, endi hisob-kitobga keladigan bo'lsak, nivalar bu yerda. Olib chiqadigan puli, boya ertalab aytganimdek, 800 mingga chiqishar ekan, ya'ni 4 kishi bo'lib kelsalaringiz 200 mingdan tushadi. Sezon shu yoz payti bo'ladi. Xullas mart apreldan boshlab to avgustda oxirigacha bemalol chiqsa bo'ladi. Ora-orada yozda o'rtasida ham qor yog'adi lekin. Bunisi ham tayyor bo'linglar. Shunaqa. Tavsiya beraman. O'zim birinchi marta keldim, juda yoqdi. Xudo xolasi yana kelish niyatim bor. Keyingi sayohatlarimiz endi adashmasam ot minishga bo'ladi. Keyin anov podpiska bosingizlar. Sher aka, podpiska tashlang deb qo'ying. Ha? Podpiska tashlang deb qo'ying. Iltimos podpiska tashlanglar. Iltimos podpiska tashlanglar.